İsmim Azamjon, 2001-yil Farg'ona viloyatida tug'ilganman. O'sha yerda iqtisod ishli maktabda o'qiganman. Ingliz tilini birinchi boshlanish maktabda, keyinchalik shu repetir, ya'ni o'quv markazlarida o'qishni boshlaganman. Adashmasam shu 10-sinflarda ingliz tili o'qishni boshlaganman. Qiziqish shu maktabda ham bizda o'quv kurslarida o'tkazilardi. Hamma jalb qilinardi. Kamdan-kam odam masalan tashqari repetirlarga chiqishardi. Qandaydir qiziqish bo'lmagan boshlanishda yerda o'qolmaganman. Darsdan o'qituvchim chiqarib yuborgani uchun keyin boshqa o'quv markaziga borib, o'sha yerda ingliz tiliga qiziqishni boshlaganman. Chet elga ketish fikri o'zi anchadan beri bor edi. Adashmasam shu 5 yoki 6-sinflardan boshlab o'zim akam borlar, o'shalarga qiziqib, havas qilib, ular chet elda o'qishardi. O'shandan keyin boshlangan, mana hozir endi Xudo xolasa o'qishni boshlash arafasidamiz. Endi xo'p, bunga sabablar ko'proq bo'lsa kerak. Bundan oldin adashmasam boshqa yo'nalishlarga ham qiziqib ko'rganman. 10-sinfda aytganimdek, yo'nalishim polni o'zgartirishga majbur bo'lganman. O'sha payt xo'p, birinchi 10-sinflarda matematikadan boshlagan, ya'ni iqtisodga birinchi kerakli fan. O'shadan boshlaganman va yana bitta eng muhim sababi menimcha iqtisod kengroq soha. Bitta narsaga cheklanib qolmaysiz. Har qanaqa sohada xususiy davlat ishxonalarida ham ishlash mumkin. O'shaning uchun yo'nalish tanlaganman. Masalan, o'zimcha ro'yxat qilib olganim, topshirayotganda shu bitta 70-o'rindagi, bitta o'sha 90-da o'sha Birmingham, 90 2midi, 6midi, hozir eslolmayman. Shular tanladim, 300 tadan bitta tanladim. Keyin hammasiga research qilib ko'rdim. Birmingham eng zo'r emas, lekin eng zo'rlardan bittasi edi. Erta masalan aytaylik, hamma tomonlama erkinlik bor. Diniy taraflama ham yoki bilim taraflama yoki hamma yo'nalishda erkinlik bor edi. O'shaning uchun tanladim va ikkinchisi deb o'ylayman, keyinchalik o'sha Angliyada qolishimga bog'lab ko'rdim uni. Masalan, top 100 universitetda o'qigandan keyin menimcha Angliyaning o'zida ham boshqa davlatlarda ham e'tibor kuchliroq bo'ladi. O'shaning uchun o'sha yo'nalishda tanladim desa bo'ladi. Endi birinchi sababi Harry Potter kinosidan desa bo'ladi. Menimcha butun dunyo tanilgan kinolardan bittasi. Xo'p, o'sha kinoda yoki shunga o'xshagan kinolarda masalan Angliyada, Amerikada olinganda qanaqadir boshqacha bir atmosferani ko'rardim. O'shanda uyg'ongan Angliyada o'qiyman degan niyat. Bizdan ko'ra bir Angliyada ta'lim sifati bir yaxshi, masalan keyinchalik yerda qolarsiz, ishlarsiz, oyliklar, hamma narsasi yaxshi deb o'ylayman. O'shaning uchun ham Angliyani tanladim. Birinchi navbatda o'zimning planlarim hozircha O'zbekistonga qaytish emas, to'g'ri O'zbekistonga baribir qaytariladi, hamma qaytadi. Lekin top 100 tadan o'qiganim uchun birinchi harakat qilaman Angliyadagi ishxonalarda ishlashga, chunki oyliklar baland, ish soati ko'p emas va yaxshi ancha, bir chala. Bundan keyin top 100 tadan universitetda o'qigandan keyin menimcha o'sha hamma davlatlarga eshik ochiladi. Ya'ni masalan Dubay yoki Amerikada qaysi davlat bo'lsa ham, chunki Angliyani ta'lim yo'nalishi ham, ta'lim berishi ham o'sha top bo'ladi. O'shaning uchun universitetda o'qigandan keyin ancha yo'llarim ochilib ketsa kerak deb o'ylayman. Yo'nalishimda to'g'ri ekonomikaga qiziqardim, bakalavriat topshirganimda ham, lekin shu o'tgan yili inglizcha informatsiya olgandan keyin yana ham chuqurroq qiziqishni boshladim. Sirmas bilishadi bizda, xo'p, masalan, to'g'ri ba'zi universitetlar yaxshi bo'lishi mumkin, lekin juda ham ko'p universitetlarda bilamiz, juda ham kuchliroq o'qitilmaydi, balki o'zimiz yaxshi o'qimasmiz, lekin inglizcha informatsiya olganimdan keyin o'sha hamma fikrlarim o'zgarib ketdi, chunki ekonomika yoki boshqa hamma yo'nalish muhimligini bildim. O'shaning uchun xo'p, magistr tugatgandan keyin shu ekonomikada ozgina boshqa davlatlarda ishlab ko'raman va o'xshasa, balki O'zbekistonga ham qaytib, ozgina hissam qo'shishim mumkin. Maslahatim bo'lardi, iloji boricha sinalgan konsaltinglarda yoki masalan, buni tanishlar qilib berish mumkin, farqi yo'q, faqat sinalgan, o'zini ustasi qilish kerak deb o'ylayman, chunki o'tgan yili xo'p, 1 yil vaqt emas, moliyaviy tomonlardan ancha pul yutqizdik, chunki bilasiz, vizaga ancha ko'p rasxod qilinadi, o'qishga masalan ozgina depozit qo'yiladi. U pullar menimcha refund bo'lmas, ya'ni qaytmaydi. O'shaning uchun ham birinchi navbatda aytardim, moliyaviy jihatdan ham, vaqt jihatdan ham yutqizishni xohlashmasa, iloji boricha ishonchli odamlar qilishlari kerak. Bitta konsalting yoki bitta doimiy masalan nima qilmayman, lekin o'zlari ko'rishlari kerak. Masalan, men o'tgan yil faqatgina bitta emas, menimcha 2 ta konsalting bilan ishladim. Katta pul nima deydi, so'rab ham qilib berishalmagan o'tgan yil, chunki hujjatlar kech bo'lgan, hamma narsa kech bo'lgandan keyin foydasi yo'q.
O'shancha so'rab qolardim. Hujjatlari iloji boricha xatosiz bo'lishi kerak, chunki Angliyada bilishadi. To'g'ri, o'qishga kirish sal osonroq bo'lishi mumkin, lekin ayniqsa viza protsess ancha qiyin ketadi menimcha, chunki bitta noto'g'ri yozilgan narsa uchun ham viza rejection kelib qolishi mumkin. Shuning uchun iloji boricha o'zini ishini yaxshi biladigan odamlar bilan ishlaganlar yaxshi. O'tgan yilgi qilgan xatolarimdan kelib chiqib gapirsam, xo'p, birinchi navbatda qaysi protsess oldindan kelishini bilib turish kerak deb o'ylayman. Chunki masalan o'zimda bo'lgan narsa, birinchi marta topshirganim uchun o'tgan yili bankshot 28 kun turishi kerak degan narsani bilmasdim. Aytishardi, bir kun qo'yasan, olasan deyishardi menga. Chunki uni gaplashgan konsaltingim ham aytmagan, xabar berishmagan oldindan. Keyin oxirgi o'sha nima deydi, viza topshirish payti kelib qolganda bankshot qo'yganmidingiz degan savol berishgan. Ya'ni professional gap emas bu deb o'ylayman. Ya'ni agar oldin ogohlantirishganda, ya'ni shunaqa 28 turish kerak deganda men ertaroq protsessni boshlardim. Shunga o'xshab boshqa narsalar ham bor. Masalan, aytaylik, o'qish topshirish kerak bo'ladigan motivation letter deymiz, ya'ni yoki shunga o'xshagan narsalar bor. O'shalarga oldindan tayyor bo'lib, iloji boricha mukammal qilishlari kerak. Bitta hujjat noto'g'ri bo'lsa ham yoki noto'g'ri joylansa ham aniq protsess oxiriga suriladi yoki bo'lmasa yomonroq atmay o'tib ketishi ham mumkin. Tavsiyam endi baribir yoshlik bilamiz, aytishadi, yoshlik beboshlik, ya'ni buni to'g'ri tomonlama oladigan bo'lsa, ya'ni qaysi ma'noda aytilgan, masalan, bo'lishi mumkin yoshlar fikrini juda tez o'zgartiradi. Может, yoshlikda balkim shunaqa o'z narsa bo'lar. Xo'p, aytardim masalan, yo'q, fikring o'zgartirma degan bilan menimcha baribir yosh, baribir fikrini o'zgartiradi. Endi ularga maslahatim bo'lardi. Xo'p, bironta plan qo'yishdan oldin iloji boricha yaxshilab o'ylab ko'rish kerak va maslahat olish kerak deb o'ylayman. Chunki shunchaki qaysidir bitta ma'lumotga tayanib o'sha narsaga borish noto'g'ri. Har tomonlama o'sha sohani yaxshi biladigan odamlardan maslahat olib borishsa, menimcha keyinchalik u narsani o'zgartirish to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun iloji boricha bitta narsani tanlashdimi, o'shanga ko'proq informatsiya yig'ish kerak va o'sha bo'yicha ketish kerak. O'tgan semestrda o'sha o'qishga topshirganman, o'sha Birmingham universitetiga. Xo'p, boshqa bir konsalting yaxshi deyishgan. To'g'ri, yaxshidir, lekin qanday men bilan o'xshamadi ular deyishi. Protsess juda ham cho'zilib ketgan. O'sha to'lov bo'lgandan keyin xo'p, juda ham oddiy narsalarda xato qilishgan. Masalan, topshiradiganlar biladi, ya'ni CAS degan narsa bor. Uni olish uchun hujjatlar to'g'ri bo'lishi kerak, lekin ba'zi sabablarga ko'ra oddiy diplom joylanmay qolingan. O'shaning uchun juda ham kech olganman va shu protsess cho'zilib, oxirida visa rejectionga olib kelgan. O'tgan o'shaning uchun ham keta olmadim. Bo'sh vaqtimda ko'proq kino ko'raman yoki bo'lmasa futbol o'ynaymiz, ya'ni mini-polya deyishadi. Mini-polya, ko'proq futbol o'ynaymiz. Asosan shular. O'zi ingliz tilida, faqat ingliz tilida bo'lganim uchun boshqa narsalarga uncha vaqtim bo'lgani yo'q. Keyin menimcha asosiy vaqtim shu. O'zimni atrofimdagi do'stlarim bilan yoki bo'lmasa kino ko'rish yoki shunaqa ishlar bilan o'tkazaman xolos. Kino ko'rishda masalan menda sal boshqaroq narsa bor, to'g'ri. Ko'p kinolar inglizda ko'raman, lekin ba'zi eski kinolarni o'zbek tilida ko'rishni afzal ko'raman, chunki sen bilmayman, yoshligimda kino ko'rganim uchun qanaqadir til o'zgargani o'zim qanaqadir qabul qila olmayman. O'shaning uchun masalan eski kinolar bo'lsa, yoshligimda ko'rgan kinolar umuman inglizchasini ko'rmayman, chunki qanaqadir boshqa hissiyot bo'lib qoladi. Lekin yangi kinolar bo'lsa yoki qanaqadir zamonaviylari bo'lsa, ulardan albatta ingliz tilida ko'raman. Angliyada endi bo'sh vaqtim bo'lsa, birinchi Angliyada hamma shaharlarga ko'rib chiqmoqchiman. Iloji boricha avtobusda bo'lishi mumkin yoki metroda yoki farqi yo'q, balkim agar yaqinroq masofalar bo'lsa, piyoda borib ko'rishimiz ham, lekin iloji boricha hamma shaharni ko'rmoqchiman. Ayniqsa hop Edinburgh degan shahri Angliyaga qiziqishim sabab bo'lgan shahar, chunki Edinburghda bilamiz, Harry Potter filmi olingan. Juda ham menimcha dunyoda eng to'p chiroyli shaharlardan bittasi deb o'ylayman. Bundan tashqari boshqa davlatlar bo'lishi mumkin, Parij yoki Amerikaga ham borib ko'rishni o'ylab ko'rishim mumkin. Menda teskarisi desam ham bo'ladi. Ya'ni hamma uydagilarim, akalarim xohlashdi hech yerga ketishimni. O'zim ham xohlardim. Ota-onamdan shaklanib xursand bo'laman, chunki nimadir plan qilsam yoki nimadir xohlasam, iloji boricha harakat qilishadi yetkazib berishga. Hech qanaqa qarshilik bo'lmagan. Masalan, o'zimda o'tgan yillar naborot nima deydi, ozgina hop pasayish bo'ldi. O'sha yo'q bo'pti, mayli Angliyada ham o'qiyman, chunki o'tgan yil juda ham xohlab turgan paytimda ketolmadim. O'shandan keyin aytganimda ham yo'q, deylarim harakat qilib ko'rgin deyishdi, ya'ni naborot motivatsiya berishdi.
rahmat deyman ularga. Agar o'tganlar hamma aylab qo'ygan deyishgan, menimcha hozir aytib o'qimayotgan ham bo'lardi. Endi maqsadlar deyamiz, to'g'ri, oliy maqsadlar hammada bo'ladi. Avvalo menimcha birinchi navbatda hamma ota-onasi oilasini qo'yadi, ya'ni bilamiz ota-onasini yozuvchiligini olishi, uni masalan chet elga sayohatga yoki umra, hajga jo'natish menimcha hammaning eng katta oliy maqsadi. Bundan tashqari masalan hamma biladigan emas, ya'ni hamma farq qiladigan maqsadini bittasini aytsam, iloji boricha shu yaqinlarimga, yaqin bo'lmasa ham shunchaki yordam so'raganlarga iloji boricha yordam berish. Qaysi tomondan beralsam farqi yo'q, faqat moliyaviy yoki bilim tarafli yoki bo'lishi shart emas. Shunchaki kimdir masalan maslahat so'rashi mumkin, oddiy, maslahat berish tayyor bo'lish. Maslahat beralsam o'zimni xursand his qilaman, chunki nima deydi, odamda faqat yaxshilik qoladi. Ayniqsa o'zim qiynalganim uchun masalan o'tganini bilyapman. Nima deydi, juda ham ko'pchilikka yordam so'raganman. Shunchaki maslahat moliyaviy emas. Shu nima qilsa bo'ladi, shuni nima qilsam bo'ladi. Kimdirlar yordam berdi, kimdir yordam bermadi. Yordam berganlar menimcha shu umr mohirigacha esimdan chiqmaydi. O'shaning uchun meni ham bir maqsadim iloji boricha qo'ldan kelgancha hammaga yordam berish. Avvalo ota-onamga, akalarimga, keyinchalik farqi yo'q. Tanish bo'ladimi, notanish bo'ladimi? Iloji boricha hammaga qo'ldan kelgancha yordam berish deb o'ylayman. Ko'p masalan anchadir research qilib ko'rdim, tekshirib ko'rdim. Nima deydi, Instagramda ayniqsa ko'rdim. Bitta tanishim adashmasam juda ham yaqin emas, maslahat berdi keyin. Mana ular bilan ketganman dedi. Keyin rostdan masalan nimalar ko'rdim, mana ketganlarda, istoriyalarda, postlarda. Keyin ha yo'q, ishlansa bo'ladi dedim. Keyin mana shunaqa boshladik protsess. Men qilgan xato bo'lgan, to'g'ri, u konsalting hozir juda nomini aytgim kelyapti, aytmay qo'ying. Bunaqasi ko'p, nima deydi, followeri ko'p, nomi ham chiqqandi. Chunki masalan o'zim Farg'onada filiallari bor edi. Klient ko'paygani uchun sifat tushganmi, nimadir bo'lgan. Juda ham qoniqarsiz naqa qilib berishganda, nima deydi, servis ko'rsatishgan juda ham menga yoqmagan. Endi maslahat berardim, u nima deydi, masalan, xo'p, aktivligini ko'rish kerak. Masalan, Instagramda, men ham o'zim Instagramda qidirganman, har xil konsertga chiqib kelavergan, 100 mingta, 1 millionta bir narsalar chiqadi, lekin ularni nakrutka qilish oson deb o'ylayman. Aktivligini ko'rish kerak, doimiy masalan, istoriyalarda aktivligi bo'ladi yoki masalan, sizlar qo'yadigan masalan postlar bor, ba'zi Angliyadagi o'quvchilar, o'shalardan ko'rsa bo'ladi. Ba'zi Instagramlar bor, haligi faqat naqadar qo'ya xolos, mana o'quvchimiz ketdi degan postlar, balki bu boshqa konsertdan ketgandir, balki bu просто fakedir. Shunaqa narsalarni o'zim ham ko'rib chiqqanman. Shuning uchun iloji boricha birinchi aktivlikni ko'rish kerak. Qanchalik aktiv u konsalting bo'lsa, keyin topshirib ko'rishsa bo'ladi menimcha. Menimcha endi bu IELTS hozir prosta bitta narsa, kerakli narsa. Masalan, talab, xolos. Xo'p, kimdir masalan faqat IELTS o'zi bilan faxrlanib yurish yoki o'shani o'zi yetadi deb o'ylash juda ham noto'g'ri. Chunki uni o'qishga topshirib ko'rishsa bilishadi, o'qishga topshirganda u oddiy narsa. Masalan, xuddi O'zbekistonga kelganda o'zbekchani bilmasa o'qib ketolmaydi. Ingliz tilida ham xuddi Angliyada ham yoki Amerikada ham xuddi shunaqa. Ingliz tilini bilmadimi, o'qib ketolmaydi aniq. O'shaning uchun oddiy narsa. IELTS oldim degani u o'qishga kirdim degani emas. Chunki eng muhim narsa, ya'ni viza protsess bor, buning ichida juda ham qiyin kechadi. Yoki undan tashqari masalan hujjatlar bor, masalan maktabdagi baholar yoki bakalavrda, kollejdagi bo'lishi mumkin. Ularga e'tibor berish kerak iloji boricha. IELTS o'zi bitta narsa xolos, umuman yetarli deb o'ylayman. Ko'ngilga ko'taradigan oxirgi so'rashim shu vizam chiqqani bo'ldi. Chunki u xabarni o'tirib o'qidim, haligi o'sha Akmal aka yozishdi. O'sha payt menimcha adashmasa bir 2% zaratim qoldi. Farg'ona qaysidir burchagida yurdim, o'zim ham bilmaydigan joyda narsa qidirib. O'shanda yozib qolishdi. Telegram yoqtirdi, lokatsiya joyida naqa qidiryotgandim. O'sha birinchi xabarlari keldi, keyin tabriklayman deyishdi, keyin o'sha faqat boshqa hissiyot bo'lib ketdi, xursand bo'lib ketdim. Shu chekkaga o'tirib, skameykam yo'q ekan. O'sha yerga o'tirib, keyin birinchi ko'rib, keyin birinchi videolarga telefon qilib, men shu 2% tugaguncha iloji boricha telefon qilib oldim videolarga. Akamga, ayamga, dadamga, opamlarga telefon qilib oldim. O'sha menimcha shu 2-3 yil ichidagi eng bir esda qolarli narsa bo'ldi deb o'ylayman.